Abbosiyan tarixi mana qisqacha fazilay bugun yuzimiz yorug' qilib yubdi. Men bir kun Qibraga trenovka nimaga borsam, trenovka qiladigan joyga borsam, Abbos yugurib yubdi. Men yarim soat kuzatdim. Shu bolaning harakati juda kuchli Abbosning. Harakat kuchli, keyin nima bo'lardi? Tomas nima edi? Hyuster. Piter. Piter Hyuster, qaraqadir otaga. Shuni chaqirdim, mana shu bolani asosiy sostavga olgin dedi. Abbosni. Yo, olmayman dedi, bu kichkina deydi, bu kattalarni oldi, oyog'ini tegida qolib ketadi deydi. Abbos olmayapti. İltimos ham yo'q, keyin oxiri stol ustiga qo'ydim, olasan shu narsani. Men shunda nimadir sezyapman dedim Abbosga. Keyin o'sha keyingi o'yinda Abbosni oldi, asnan o'sasdi. Mana qarang, shuni asnan o'sasdi o'ynab-o'ynab yosh bola, yo'mizi Abbos chiqartirmayapti deb, chiqishtirmayapti deb, oyog'ini tegida qolib ketadi, o'ynashi mumkin deb. Nima qilyapti-da shuni? Sizni sirochka katans olib yurish kerak ekan. Yo, bilmayman, men shu bolada bir nimadir sezdim-da, yugurishda harakatida.